Assalomu alaykum, Instagram. Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar, Jo'ja chorva bozoridan bu akalar. Jo'ja chorva bozori. Aytmadi. Hop, novvosi qaranglar kattaligini. O'ta katta buqalardan chiqdi, qani jonivorlar. Mashalloh deb yozib pastda. To'liq video YouTube'da Chimyon o'z kanalida. Mana buni qarang, mana buni qarang. Narxi 100 million kam bor ekan buni. Buni ham 100 million kam bor ekan. Buni taroziga 62 mingdan qilishdi. Buni 65 million tuyoqqa qilishdi, berilgani yo'q. Shunaqa. Ikkovi ham dehqonchilik. Agar dehqonchilik bular, a? Dehqonchilik. Necha yil boqqan aka? 3 yildan beri boqqan. Bo'zo'ligida olgansiz, molni bolasimi? Bo'zo'ligida olgansiz. Necha pulga olgansiz aka, sir bo'lmasa? Esimizda yo'q aka. 3 yil oldin esda yo'qmi? Yaxshi, barakasini bersin. Hozir 65 millionga berganingiz yo'q a? Buni Chimyon. Buni qancha bermadilaring buni? Ha? 62 dan so'rayapti. Taroziga 62 dan berishmayapti buni akalar. Bu tirikchilikmi yo boqqanmisizlar buni? Necha yil? 1-2 yil? 2 yashar. 2 yashar, barakasini bersin.